Aytishadi, ulashaman tabassum yoki tarbiyam buzuq. Yana kimdir meni qiladi orzu. Aytishadigan gaplarini ro'yxatlari uzun. Aytishlari chet elim tushunarsiz, og'ir-ku tayfun. Aytishadi yashayman o'zimga по кайфу. Farqi yo'q modadan nechinchi iPhone. Farqi yo'q kommentlar kam yoki like. Kechirasiz meni ham, birinchi bor tug'ilishim. Mumkin yig'lashim yo kulishim. Yuguraman u bilib yiqilishimni. Bu meni o'zimni ishim. Kechirasiz meni ham, birinchi bor tug'ilishim. Mumkin yig'lashim yo kulishim. Yuguraman u bilib yiqilishimni. Bu meni o'zimni ishim. Xayollarda ko'rishaman bir o'zim. Fikrlarim har biri uzun. Kam o'ylasang, hayot bo'ladi oson deyishadi, lekin doim uyqu keladi ozon. Farqi yo'q, hammani tashvishi yetarli. Kimga qiziq benzin mashinangga qancha ketar litr? Ishim yo'q, qiziqmas menga zerikarli. Yashayman o'z hayotimni va yashayman betartib. Kechirasiz meni ham, birinchi bor tug'ilishim. Mumkin yig'lashim yo kulishim. Yuguraman u bilib yiqilishimni. Bu meni o'zimni ishim. Kechirasiz meni ham, birinchi bor tug'ilishim. Mumkin yig'lashim yo kulishim. Yuguraman u bilib yiqilishimni. Bu meni o'zimni ishim. Bu meni o'zimni ishim. Oxirida anaqani qilib ber, Kanye Westni qilib ber.